Afsuski, avtomobillarga o'rnatilgan gaz balonlarining portlab ketish hodisalari hamon uchrab turibdi. Buning oqibatida kishilarning og'ir tan jarohat olishi, hatto vafot etishi bilan bog'liq holatlar ham qayd etilyapti. Joriy yilning aprel oyida Jizzax shahrida sodir bo'lgan hodisa natijasida maktab o'quvchisi ikkala oyoqlarining amputatsiya qilingani hali hech kimning yodidan chiqmagan. Bugun tongda Jizzaxda harakatlanib ketayotgan yana bir avtomashinada gaz balon portlab ketdi. Joriy yilning 8-sentyabr kuni soat taxminan tongi 6lar atrofida A376-yo'lining Sharof Rashidov tumanidan o'tgan 292-kilometrida Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida joylashgan Qashqadaryo ikkilamchi qora metal korxonasiga tegishli gaz 330-202 GBA SPG rusumli yuk bortli avtomashinada 2019-yilda ishlab chiqarilgan 100 hajmli gaz baloni portlab ketgan. Natijada haydovchi boshqaruvni yo'qotishi oqibatida avtomashina yo'lining chap tomonida o'rnatilgan beton to'siqqa urilgan. Ushbu baxtsiz hodisa sababli haydovchi tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilgan. Bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 11-noyabr kunidagi 326 son qarori bilan tasdiqlangan reglamentasi yoqilg'i turishi qilgan tabiiy gazga moslashtirilgan transport vositalariga gaz quyish shoxobchalarida 180 atmosfera bosimidan ortiq gaz to'ldirish taqiqlangan. Agarda ushbu taraflar buzilganda yuqoridagi kabi ko'ngilsiz va baxtsiz hodisalar kelib chiqishi sababchi bo'ladi. Demak, bu kabi ko'ngilsiz hodisalarga asosan ikki holat sabab bo'lishi mumkin. Gaz quyish shoxobchalarida avtomobilga 180 atmosfera bosimidan ortiq gaz to'ldirish yoki gaz balonlarining texnik holatiga e'tibor qaratmaslik. Ma'lum bo'lishicha, haydovchi oxirgi marta Sharof Rashidov tumani Qorayantoq mahallasi hududida joylashgan avtomobillarga gaz to'ldirish va quyish shoxobchasida avtomashinasiga gaz to'ldirgan.